İkinci korun. Şimdi birinci korun bile kaç litreden süt veriyorum? Bari özüz mü olurlar? Kam 25'te. Ozgan açtaki 25'te garanti veriyoruz mu? 30'te garanti veriyoruz. Yok birincisi. 1.50'den sal oşu 1.60 atrofu. İkincisi 1.50 atrofu. Üçüncüsü hem kuduşuna 1.50'den sal oşadı. Örtedekisi. İkisi de yoktu lakamız. İkisi yan şuna mı? İkiz oy. Odalardan seyreken yakalarımız ne demek? Mesne para odalarımız. Birinci korun. Tuğ sigırlarımızdan. Bola bu kaçı yıkamanım için ha? Bola bu kaça? Bolası bilan bolasından taşkarı kulas old da bir oldu. Demek bolasından taşkarı old letter üstüge garanti bilan beriladigan sigirlarımızda. Yetti oylik tüldürüp üçüncü korunga. Orkalardan korunga bana. Eston parodaladan. Bu neyem eti badana zor. Yetti bu oz tayyoruga. Kızı kadigalla demek. Naç letter geçe süt vergen? 15'te geçe vergen. 12'te garanti vergen var. Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va Buxoro us kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari, qadrli obunachilar. Demak, hafta kuniga chorshanba 2024-yilning 20-mart kuni bugungi video roligimiz Buxoro viloyat G'ijduvon tuman Dashtak qishlog'idan bo'ladi demak. Video roliklarimiz ma'qul bo'lsa bitta like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sementar so'ragan akalarimizga keyin mesni parodalardan bitta ikkita akalarimiz so'raganda arzonroq varianti undan ham ko'rsatib boramiz. Akamiz bugun demak bomba akamiz uylardan bomba video bo'ladi xudo xolasa. Mana bunaqa sementallarni zo'rlardan so'ragan akalarimiz bordi. Bo'g'oz variantlari. Ona bolasi bo'lsa ona bolasi, bo'g'oz varianti bo'lsa bo'g'oz varianti. Tug'dirib beradim akamiz, dastavkasi qayergacha hamma ma'lumotini berib o'tamiz. Xo'y, faqat sizlardan ketadigina bitta like qo'llab quvvatlab tushun, kommentariy yozib qoldirasiz, fikrlaringiz kommentariyga bo'lsin, xudo xolasa. Shunga qarab, qolgan videolarimiz ham shunga qarab chiqib boraveradi. Qani biz boshladik. Ko'pchilik so'raydiganlar shunaqa so'raydi-da, baribir. Yoki bir atrofidan aylantirib ko'rsatamizmi? Xo'p, atroflaridan bir ko'rsatamiz. Avstriyadan keltirilgan. Haqqi, chistakam, toza qonliga qiziqadigan akalarimiz avstriyski paroda, simental parodalarga qiziqadiganlar. 3ta bor, demak, bu yerda 3ta. Akamız özlerge uçta. Uççalasam ikinci korunga. İkinci korunga. Şimdi birinci korunga bulan kaç litreden süt veriyorum? Bari özüz mü olurlar? Tam 25'te. Ozgan açtaki 25'te garanti veriyoruz mu? 30'te garanti veriyoruz. Demek birinci korunga 25 litre süt veriyorum. Hammayan biladı bunu arsan çünkü birinci korunga tukkandan keyin. Sigirlarımız ancak ne kamerok ikinci korun, üçüncü korunga hakkı sigir ikerliğini bildirirdi. Hakkı sütünü uşa bakka köpaltırıp oraya uğradı kuda kolası. Sementallarimiz bu yuvas tekiladigan bo'lsak, anchagina yirikroq birinchisi 1.50'dan sal oshi 1.60 atrofiga, ikkinchisi 1.50 atrofiga, uchinchisi ham xuddi shuna 1.50'dan sal oshadi. O'rtadagisi ikkisi deyapti akamiz. Ikkisi ham shunami? Ikkisi zo'y. Xo'p, demak birinchi qoringa ham ikkita tuqqan bu. Xudo xolasa ikkinchi qoringa ham ikkita tuqadi. Tishini ham bitta ko'rsatamiz Ramzon. Zo'rlik turibdi. Aha, bu zorlu kişiler tuttu oğlu setiye. Hoş, bunu siyem kudu şuna yapar mı? Ankıbam, az o benim aylık şıkkır. Aparatı soğulgan mı yok? Kölge soğulgan. Kölge soğulgan. Tüyüş kısmına gitti bu arka inlemana sigirlerimiz. Kölge aparatı şurada farkım olan. Hoş, köy videolarımız gayet büyüttüğümüz. Simental, parodalı, ham süt, ham göç yönelişe gitmedikten variantı soğulandırdı. Galşteyn'le asosiyi süt yönelişe gitmedi. Bu da süt. Göç yönelişi hem suyakları yoğun rağ böyledi bu paroda sigirlandı. Aha. Hoy, bu bir tona çıkardı mı hazır bu? Bunusu 700 kilo. Bunusu 650 kilo. Demek bu yam 650 kilo. 650 kilo. 650 kilo. Bunusu 750 kilo dediniz mi? 700 kilo. Uçalası hem 4 kişi yani. 4 talik kişi. Hop 25 litre 300 litre üstüge garanti yapılan berladı yani sigirlerimizden. Bu yuvasını hem ayıtı bittik hamasını tölük görürsü. Öt olmuş demek. Bundan başka yana bora mı ola oza? Çıkarabilir. Mesne özümüzü mesne para odalı. Hop dastavka hizmetini kablaşalık amcım. Yok hoş genç akıl veren böyle koraz mı çakar? Öz sobuzdan mı yok? Kilişkan hollan mı? Öz sobuzdan. Yani. Ayteliş'in arkını çıka demek akamız özün iyi sobudan. Toşken geçe, bir yok Toşken geçe bana şu. Üçte sigarı bir de oganga mı yok bittesi oganga? Üçte sigarı bir de oganga. Demek uçalasını bir maddeki ogan akalar ola diyen akalarımız bize aloka geçeyin de uylarız geçe. Yani bir yok Toşken geçe, bir yok Karakalpok Horazm geçe yetip orada. Kelishilgan holda. Demak bitta oladigan akalarimiz bo'lsa kelishilgan holda bo'ladi. Ya'ni u yog'ini akamiz o'zlari bilan kelishasizlar. To'rtala soskasiga ishlashiga, yeb ichishiga, sog'ligiga hammasiga akamiz o'zi garantiya beraveradi.
Hop, sigirlarimiz ummay ko'rishi. Uchovini ham bitta o'zingiz oling, uchinchisini ham. Mana. Mana ona ega sigirlarimiz ummay bu yubasi ko'rinadi mana. Xullas, bitta oladiganga narx qancha, ana endi uchalasini yavli oladiganga narx qancha, ana shu ma'lumotni olamiz. Birinchi o'ringa uchalasini oladiganga qanchaga beramiz? Qancha oladiganmi? Bir joy oladiganga normalni qilib shunday qilib aytingki, obunachilar xafa bo'lmasin. Uchalasini oladigan bo'lsa 76 million so'mga beraman bir joy bo'lsa. Uchalasini 76 million so'mga. Mana sizning tanlaringiz, arzonni so'ragan akalarimizga. Uchalasi 76 million so'mga. Bir joyiga oladigan akalarimiz bo'lsa, uchalasi 76 millionga dastavkasi ichiga. O'zbekiston bo'ylab desak ham bo'ladi, xudo xolasa. Xo'p, mana endi yagona dona-donaga gapirsak. Dona-donaga aka. Dona-donaga bo'lsa 27 dan. 27 dan. 27 million. Bitta-bitta oladigan akalarimizga demak 27 million so'mdan narx qo'yibdi akamiz mana. 27 million so'mdan yana ozmos o'tishi bor. Kelishilgan bo'ldi. Xullas kalom, men nima demoqchiman, bu Buxoro us kanaldan ko'rdim degan akalarimizga salpal skitkalarimiz bor. Aha. Xuddi mana shuni aytib o'tamiz, demak, Buxoro us kanaldan ko'rib keldim degan akalarimizga salpal skitkalarimiz bor, deyaptilar akamiz salpal narxini. Xo'p, 2 zoy shu edi, ha? 2 zoy ana shu, aka. 2 tish, 4 tish, 4 tish, 4 tish. Kelib tishlarini sog'lomligini akamiz uylardan tekshirib ko'raverasizlar. Nachoylikdan bo'g'ozligini bilan. Bo'g'ozlik aka, ana shu ikkalasi igiz bilan bu 20 kun namat qoldi. Xo'p, mana u chetdagisi bilan, bu chetdagisi. Demak, 20 kunlik vaqti bor. O'rtadagisinchi? 7 oylik to'ldirdi. Bu 7 oylik to'ldirgan. Ha, 7 oylik to'ldirdi. 7 oylik to'ldirgan, o'sha 1 oy, 2 oy bu ham vaqt. Xo'p, sigirlarimizni yana bir orqasidan ko'rsatib qo'yamiz. Bir tomosha qilinglar, bir mazza qiladigan sigirlar, haqiqiy simentallarga, toza qonlarga qiziqadi, avstriyalik parodalarga qiziqadiganlar aloqaga chiqaverasizlar. Bunaqa sigirlar, bunaqa narxga ham va ham chiqavermaydi. Gap to'g'risi, endi men kimgadir paxta qo'ymoqchi emasman, lekin anig'i boshqa joylardan ham ko'ryapmiz, masalan 25 litr, 28 litr sut beradigan sigirlarni 35, 40 narxga aytilayotgan sigirlarimiz ham bor. Xuddi shunday simental parodalar. Xo'p, bu shu akamiz endi hisob kitobini o'zlaringiz qilib olaverasizlar. Mana vaqti kelibdi, o'zi bu kam qolibdi-da xullas. 20 kunga ham bormasa kerak bu. Ha, idishlarini ko'rsatamiz aka, idishlarini ko'rsatamiz. Mana idishlariga e'tibor qilasizlar. Mana. Soskalar 4 cm, 4 cm'dan ham oshiqcha bu sigirlarimiz soskasi. Xullas bu yubaslarni menimcha to'liq ma'lumotini berib o'tdik. Xudo xolasa endi mesni parodalardan so'ragan akalarimizga mesni parodalarni ko'rsatamiz. Xo'p, Ramjon, endi xudo xolasa meslar. Mana sigirlarimiz. Xo'sh, endi xudo xolasa o'zi bu yoqqa mesni parodalarni kutib qolasizlar. Kimlargadir arzonroq varianti kerak bo'lsa, bu ham unda qimmat hisoblanmaydi, lekin arzonroq varianti so'ragan akalarimizga arzonroq variantlarni o'zimiz mesni parodalarni ko'rsatib boramiz, xudo xolasa endi. Parodalardan so'ragan akalarimizga, demak, mesni parodalarimiz. Birinchi qorin tug'ish sigirlarimizdan bola buqacha ekan menimcha, ha? Bola buqacha. Mana umumiy ko'rinishi. Bo'yibasi 1.25 atrofiga chiqib qoladi, yoshroq. Yelin narxlari 5 cm'dan ham ortiqcha. Simentalni soskasidan ham uzunroq buni soskasi. Xullas, birinchi qorin nechta litr sutga beramiz? 6 bilan bolasidan tashqari xullas 6 ta beribdi. Demak, bolasidan tashqari 6 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimiz. Xo'p, 4 ta soska ishlaydi. Garantiya beramiz. Demak, sigirlar o'ziga garantiya beriladi. Narxi ham baribir shunga yarasha. Narxi ham shunga yarasha, bolasi sana bu bir hafta qolgan. Bolasi e'tibordan zo'r. Qaymoq yasro sigirlarimiz bolasi xuddi mana shu holatga bo'ladi. Belga qaranglar mana. Xo'p, bir haftalik dedingizmi? Bir haftalik. Bir haftalik. Xo'p, narxi qancha endi buni? Narxi qachon? Bilak xohlay tomon. Buxoro viloyat bo'yicha bo'lsa 14 million so'm dastavkasi ichiga. Buxoro viloyat bo'yicha 14 million so'm dastavkasi ichiga 6 litr sutiga bola buqacha. Birinchi qorin tug'ishi. Ya'ni 2 tish, 2ta tishi bor. Ha, 2 yoshar buzoq oldi. Xullas, narxini eshitdingizlar, yana ozmos kelishtirilishi bor. Buxoro viloyat dastavkasi ham bor. Boshqa joylar bo'lsa 15 million so'm. Xorazm, Toshkentgacha bo'ladigan bo'lsa Samarqand. 15 milliongacha yetib beramiz. Xullas, boshqa viloyatlardan oladigan akalarimiz bo'lsa 15 million so'mga dastavka qilib beriladi uylaringizgacha. Buxoro bo'ylab oladigan akalarimiz bo'lsa 14 million so'm dastavkasi ichiga. Ya'ni Buxoroni xohlagan joydan telefon qilaverasizlar. Narxlari ham xuddi shunday kelishtirib beriladi. 14 million degan bilan 14 million sotilmaydi. Sizlar ham 14 million pulni sana bermaysizlar baribir, xudo xolasa bu uchun. Xo'p, bu bo'yli xudo xolasa, buni orqasidan ham bitta ko'rsataylik endi. Mana orqalardan ko'rinishiga qarab.
Et badanı zor, badanı butur yok sigırlarımızda çünkü oruk emas bu. Ha, o soğulgan holatı. Uz soatta aytadigan bo'lsak, o'z obedga qarab yaqin bo'ldi. 10:40, 11:40 o'z soatimiz. Bu ertalabki soğundan keyingi holati bu sigirimizda. 10:00 soğdi ko'zimiz. Aha, 10:00 soğulgan. Ha, xullas kalom kechga yaqin kelsangizlar, soğib ko'rib olishingiz ham mumkin bu sigirimizda. Simentallarni so'ramadik. Simentallar qo'yilgan ham soğulganmi? Qo'lga soğiladimi yo aparatda soğibsizlar? Ha, aytding ha? Aha. Xullas keyingisi. Bo'g'oz sigirlarimizdan. Ukrainka. Ukrainka varianti. Us qismiga e'tibor qiling. E'tibordaningiz zo'rroq variant. Nacha oylik, nachinchi qoringa? Bu 7 oylik to'ldirdi, 8-oyga o'tdi. 7 oylik to'ldirib, 8. Aha, 3-chi qoringa. Mana. Orqalaridan ko'ringlar mana. E'tibordani ham zo'r, sifatli sigirlarimizdan. Bu yuvasi 1.25 dan sal oshadi. Narxi qancha? Narxi 12 million so'm beraman. 12 million 7 oylikdan oshgan. Nachli litr sut beradi taxminan. 10 ta sutga garantiya tuqqandan keyin. Tuqqandan keyin 10 litr Ukrainka paroda. Demak 10 litr sutiga garantiya beriladi tuqqandan keyin xudo xolasa. Lekin buni ham aytganda yaxshi boqilgan sigirlarimizdan. Xo'sh, Buxoro o'ziga xuddi shunday mana unaqa sifatli sigirlar ham vaqt chiqib boraveradi. Shu akamiz uylardan xudo xolasa yana bo'ladi ulardan. Aha. Aloqaga chiqib yurasizlar, akamizga telefon raqamlari qoldiriladi. Xudo xolasa bitta emas, ikkita telefon raqam qoldiramiz. Bitta telefon raqamimizuncha nima emasdi, Beeline sizlarga yaxshi ishlamaydi. Bitta Beeline bo'ladi, yaxshi bo'lmaydi. Yo'q, o'zingiz ishlaydigan Beeline sizlarga? Ha, o'zingiz ishlaydigan. Beeline ham telefon qilaveramiz, gaplashaveramiz, sağ ol. Agar telefon qilib tusha olmasangizlar, SMS yuborsangizlar ham bo'ladi. Shu nomerga telefon qil deb akamiz o'zlari sizlarga aloqaga ham chiqadi, xudo xolasa. Xo'sh, 91lik 247 77-05. Bitta tamom boshqa yo'qmi? Bitta shu nomer. Bitta shu nomer. Hamma vaqt mana shu nomerga aloqaga chiqsangizlar, ona bola sigir kerak bo'lsa, ona bola, bo'g'oz sigir kerak bo'lsa, bo'g'oz sigir, hammasini ko'rsatib boraveradi. Akam o'zi ham modelni video qilib tashlaydi. Yaxshi mollanib qoramiz, xudo xolasa. Xudo xolasa, bundan buyoq mana shu xonadondan kelib, zo'r-zo'r sigirlarni chiqarib boraveramiz mana. Soskalarga e'tibor qiling. Xo'p, qizil estonlarga qiziqadiganlar, demak, eston parodalardan. Buni ham e'tibordan zo'r. Yetuk bo'g'oz tayyoriga qiziqadiganlar, demak, nacha litrgacha sut bergan? 15 tagacha bergan, 12 taga garantiya beraman. 15 litr sut bergan, demak 12 litrga sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan. Bu yuvasi 1.26, 1.27 atrofiga chiqib qoladi. 3-chi qorinmi? 3-chi qoringa. Mana sigirimizning umumiy ko'rinishi. Xo'sh, soskalarga e'tibor qiling, idishlarga e'tibor qilinglar mana. O'g'li to'ldirmagan holatdagi qo'yadi, tepmaydi, ha? Faqir garantiya. Faqir, o'ta faqir, o'zi 15 kunga, 15 kunga ham bormasa kerak, xudo xolasa yetilibdi o'zi. Shuna. Taxminiy aytibsiz-ku, bor, shuna. 15 kun shu. Mana, sigirimiz umumiy ko'r. Xo'p, narxi qancha? Narxi 15 million so'm, azim birma o'tib beramiz. 15 million o'zgina kami bu. 3-chi qorin tug'ishi 12 litr sutiga garantiya beramiz, xullas sigirimizni orqalaridan ko'rinishi har tomonlama e'tibor qilib qaraysizlar sigirimizga. Ol kelmoqqa qayta. Ha, bu 15 tadan kam bermaydi ham. Aka, zo'r sigir, buni ochilgan paytda. Aha. Bu ayni tug'adigan vaqt yillarini qo'ysa, bu tayyor bo'lib qoladi. Yarimini yarimidan olib yillarini. Xullas, ekran yuziga telefon raqam bo'ladi. Shunga aloqaga chiqsangizlar, demak, to'liqroq ma'lumot bizdan qolib ketgan ba'zi bir ma'lumotlar bo'lsa, yoki masalan, boshqa viloyatlardan keladigan akalarimiz bo'lsa, lokatsiyani akamiz o'zlari Telegramlaringizga tashlab beradi, shunga qarab kelaverasizlar. Keyin chet davlatdan yurgan akalarimiz bor, ular videolarimizni ko'rib o'tirgan, ona bola sigir so'ragan akalarimiz, simental so'ragan akalarimiz bor edi. Ular ham aloqaga chiqinglar. Xullas, kalom qaysi sigir sizlarning tablaringizga o'tirsa, o'shani screenshot qilib tashlasangizlar, akamiz dostavka qilib beradi. Buxoro bo'ylab mana bu sigirlarimiz dostavkasi tekin, boshqa viloyatlardan dostavka kelishilgan holda bo'ladi. Kelishilgan holda bo'ladi. Xullas, kelishib olaverasizlar akamiz bilan. Barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman. Ko'ringlar, tomosha qilinglar. Kimga ona bola sigir kerak bo'lsa, ona bola, kimga bo'g'oz sigir, bo'g'oz simental so'ragan akalarimizga simental parodalarimiz. Faqatgina bu yerda tug'dirib berish xizmati yo'q. Tug'dirib berish xizmati. Endi kelishilgan holdagi narxi kelsa farq. Narxini kelsangiz, yaqinroq bo'lsa tug'dirib beraveramiz. Yaqinroq bo'lsa tug'dirib ham berasiz. Xullas, yaqinroq bo'lsa tug'dirib ham beradi akamiz. Aloqaga chiqinglar, barcha xizmatlar shu akamizga topiladi, xudo xolasa.